Agar narxga olaman deyotgan bo'lsangiz, 5 ta kobalt qo'yganmiz 13600 dan olib ketaversa narxga. Oylik to'lovi 311 dollardan. Yana sizlarga 5 ta aksiyaga ko'rdilaringiz narxga. Aka nima qilay? 16700 ham emas. 16600 dan. 16600 dan narxga. Bosh to'lovi 1700 AQSh dollari bilan avtomat full variant. 1700 dollar bilan Spark avtomashinasi chiqyapti. Oylik to'lovi 240 dollardan. Mazza qilinglar, sizlarga bo'lsinlar. Nexus 3 2019-yil 100 ming probeg ekan. 100 ming yurgan ekan Nexus 3imiz. Bosh to'lovi 2450 dollar bo'lyapti. Oylik to'lovi 232 dollardan. Mazza qilinglar, aziz yurtdoshlar. 3-chi poziitsiya avtomat 3300 dollar bilan chiqyapti. 3300 dollar. Oylik to'lovi 327 dollardan. Mazza qilinglar, 2900 dollar bilan chiqyapti. Damazimiz oylik to'lovi 192 dollardan. Mazza qilinglar aziz yurtdoshlar. Aziz yurtdoshlar, Damazni narxga olaman desalar, sizlar uchun 300 qilib beraman. 8300. Narxga bo'lsa mayli. Labomiz 2450 dollar bilan chiqyapti. Oylik to'lovi 191 dollardan. Hamaga assalomu alaykum deymiz, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek men Sunnatbek do'stlar. Bugun biz Amalbek avtoga tashrif buyurganmiz. Do'stlar, bu joyda juda bomba yangiliklar bor ekan. Yili eski minilgan mashinalarni bonusga qo'yibdi, o'shani sizlarga bugun yoritib berishga harakat qilamiz do'stlar. Videoni oxirigacha o'tkazmasdan ko'rsanglar, videoga tushunib olasizlar do'stlar. Video boshidan bir dona like'ni va kommentariyada o'zingizlarning fikrlaringizni yozib qoldirasizlar degan umiddamiz. Sizlarni ko'p kuttirmasdan video rolikni boshlaymiz. Boshqa blogerlar ham kelishgan, birgalikda syomka qilamiz ichkariga. Qani ketdik bo'lmasa do'stlar, videoni ko'rishda davom etamiz. Ana kelgan hujjatlarni olib yozibsan hammasini, bitta proyektlarga tiqib hammasini chotki qilib, narxlarni chiqarib, hammasini opshi qilib chiqarishing kerak, maylimi? Assalomu alaykum akajonim, zo'rmisiz? Sog'ligingiz, sanajoningiz, ishlaringiz, xonadonlar, duogo'ylar, o'tib ketgan bayramlar bilan. Zo'rmisiz? Aka, bugun ochilib ketganingizni vaqtincha tanimadim sizni aka. Ko'pchilik xushizam zo kiyimni almashtirmaydi deganiga. Kim aytdi? Papchilar aytdi, faqat Aka, sizni biz shu gaplar uchun kiyimni almashtirdik. Akajonim, biz kiyimdan tanimaymiz, sizni o'zingizga hurmat qilib akamiz deymiz. Odamizotni kiyim, pul, mol dunyo emas. Odamizot har doim bir xil yurish kerak. Chunki odamni qadr qimmati bo'ladi. Avvalambor hammaga assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar va musofirlar. Hammalaringda o'tib ketgan bayramlaring bilan chin yurakdan tabriklayman. Sog' bo'linglar, yaxshimisizlar, tanajonlaring sog'mi? Bugun sizlarga xudo xolasa shunaqa bomba yangiliklar bor, shular kitkanlar bor. Hammasi bilan batafsil tanishtirib o'tib ketamiz sizlarni. Hozir bir boshdan ketamiz. Qobil akajonim. Hozir 4-5 ta avtokirchilar bor shaharda, ko'zga ko'ringlar. O'sha avtokirchilarni bilasiz, sizlar musobaqa o'ynayapsizlar. Kim arzon sotish? Ya biza musobaqa emas akajon, biza nima desam, aytadiku, bir narsa bor bizaga. Avvalan bor akajonim, endi musobaqa deb hisoblaysizmi? Nima deb hisoblaysizmi? Endi men uchun kim arzon sotish? Menda kim arzon sotish emas. Menda qanchalik bo'lsa, yurtdoshlar va musofirlar uchun ozgincha hissam qo'shilishi. Men hech kim bilan konkurentam emasman, endi musobaqa ham o'ynamayman. Rizq beradigan Allohim. Menda shunaqa xarakter bor. Qancha bo'lsa, meni yurtdoshlarim va musofirlar arzonroq olsa, meni ozgincha hissam qo'shilsa. Chunki degan umiddamanda, men shunaqa bilasizlar har doim. Biz bilan yuradigan yurtdoshlarimiz bor-da, masalan, kimdir 100 mingta, 200 mingta podpishkasi, kimdir 10 mingta, 15 mingta odam bunday yuradi. Shunday. Qayerga bordi, men ko'rsatgan. Sizga avtokirchi ko'p chiqib telefon qiladi. Bizni podpishlaringizga degan bozorda yo'q narxni qilib beramiz, deydi-da. A bizga konkurensiya ko'paygani yaxshi ekan, chunki konkurensiya ko'paysa, mashin narxlari tushadi. Tushadi. Aka, konkurent bo'lsa, o'sish bo'ladi. O'sish bo'ladi, to'p. Konkurent bor joyda o'sish bo'ladi. Men xursandman u narsadan, akajon. Biz xursandmizki, bo'lsin xalqqa bo'lsin, nimaga arzon qilyapsiz, nimaga skidka qilyapsiz, shular mazza qilsin. Mana hozir o'zingiz fakti bilan bilasizlar, har doim fakti bilan
odamlarda o'zingiz gapini olasiz. Mana chiqib ketayotgan odamlarda o'zingiz gapini olyapsiz. Men ularni majburlaganim yo'q. Siz har doim razvedka qilasiz-ku. Yana sizni fakti bilan ko'rsataman. Hozir abzorni olib o'tib ketasiz, aka. To'g'rimi? Ketdik. Mana Cobalt avtomashinamizdan, bilasiz, ketdik. Hozir men sizga tan narxini ham tushuntiraman va avtokreditga ham tushuntirib o'taman. Aka, 10 ta mashina skidka qo'ydingiz. Inshaalloh, aka jon. 10 ta skidkasi bor. Podarkalar bilan ketaveradi. Bilasiz, aka, bonuslari bilan maza qilsinlar. Ham skidka, ham bonus, yangi bonus. Ham bosh. Aka jon, ketdik. Ketdik bir boshdan. Shunday. Shunday. Aziz do'stlar, Cobalt avtomashinamiz yangi 5 probek, polni full varianti. Agarda Cobalt avtomashinamizni naqqa olaman desalaring, naqqa. Naqqa shishtir sanayman desalar, nima deyan yana? 13800 demaymiz. Bozorda lekin 13800 atrofi turibdi. 13700 ham demaymiz. Agar naqqa olaman deyatgan bo'lsangiz, 5 ta Cobalt qo'yganmiz 13600 dan olib ketaversa naqqa. Naqqa. 13600. Agar avtokredit qilaman deyatgan bo'lsalar, avtokreditga Cobalt avtomashinamizni aziz do'stlar, sizlar uchun bor-ku. 4150 dollar bilan chiqyapti. Oylik to'lovi 311 dollardan. 4150 dollar ichiga barcha rasxati nomerigacha taqib beramiz va oylik to'lovi 311 dollardan va unga bonus polik 20 litr benzin. Va mana shu bugundan aksiya ketdi. Mana shu bugun. Mana. Soat 12 dan keyin ertadan boshlanadi aksiya. Tilla braslet beriladi har bitta avtomashinaga mana. Mana aziz do'stlar, ketdi Amalbek avtosaloniga aksiya ertadan. Mana ketdi 5 kun aksiya beriladi. Amalbek avtosaloniga 5 kun aksiya. Tilla har bitta avtomashinamizga bitta polik va 20 litr benzin va braslet. Undan tashqari avtokredit olganga naqqa emas. Avtokredit qolganga bosh to'lovi 4150 dollar ichida oylik to'lovi 311 dollardan. Yana sizlarga 5 ta aksiyaga ko'rdilaringiz naqqa. Aka nima qilay? Ayting. Qarang, bizni odamlar tushunib bo'ldi. Aka ayting endi. Bundaqasi endi nima qilay yana aka? Ham aksiya, ham bonus. Aka ayting endi. Puli o'zi bilan ketar ekanda. Akajon bilasiz-ku, bo'lsa bo'lsa shularga bo'lsin. Maza qilsinlar. Maza qilsinlar. Puli o'zi bilan ketadi degan sababi? Avtokreditni o'zining usugasi bor-da. Shunday, shunday, shunday. Shunday, shunday akajonim. 300-400 dollarni o'ziga qo'shib beraman. Akajonim, maza qilsin, rahmat desin. Har doim aytaman-ku, aziz do'stlar, musofirlar, faqat erkaklar maza qiladimi, ayollar ham xursand bo'lsin. Mana ertadan start berildi. Mana braslet qo'yildi. Erta kim olsa avtomashina, mana startni qo'ydik, ketdi, mana braslet beriladi. Har bitta mashina olganga bitta braslet beriladi. Bilasizlarki, 5 kun shoshilinglar va tezroq kelinglar Amalbek avtosaloniga va sovg'adan quruq qolmanglar. Aziz do'stlar, musofirlar, kutib qolaman sizlarni. Har bitta harakatim bilasizlar sizlar uchun. Men jon uramanki, sizlarga bo'lsin. Ozgincha bo'lsa ham hissam qo'shilsin. Nima uchun? Sizlarga bo'lsin degan maqsaddaman. To'g'risida, mana ketdi, yana boshqa mashinalarni ham tushuntirib o'tib ketamiz. Gentramiz, Gentra. Gentra polni full, hamma narsasi bor. Avtomashinamiz, Gentramiz, aziz do'stlar, musofirlar, sizlar uchun Gentra avtomashinamizda tan narxi naqqa. Naqqa kelatgan bo'lsak, oq Gentra fulimizni 17000 emas, 16800 ham emas. 16700 ham emas. 16600 dan. 16600 dan mana naqqa. Naqqa. 16800, 16700. Akajonim, bo'lsa bo'lsa shularga bo'lsin. Maza qilsin, naqqa olaman desa. Agarda deganlarga generalni damiz. Yo'q. Nomiga aformit qilib beramanda, nomiga aformit bo'ladi, o'zi qiladi u. Nima rasxati bo'lsa o'zi qiladi. Agar Cherez bank qiladigan bo'lsa, barcha rasxatini men qilib beraman. Tirikchilikka deb olib ketaman deganlar. Ha, bema. Qarang, agar avtokredit qilib olaman deganlarga 5550 dollar bosh to'lovi, 5550 dollar bosh to'lovi bo'lyapti. Oylik to'lovi, aziz do'stlar, musofirlar, bu ham sizlarga bo'lsin. Oylik to'lovi Gentramizga 365 dollardan 365 dollardan ketdi. Unda bonus bitta 7 da polik va 20 litr benzin va ertadan bunga ham mana tilla. Maza qilinglar aziz do'stlar, musofirlar. Mana. Ha, 200 dollarlik tilla. Masalan, bo'lsa bo'lsin, ayollarga bo'lsin sovg'a. Maza qilinglar, u ham sizlar uchun. Ertadan start beriladi. Mana bonusga tillalar qo'yiladi. Maza qilinglar. Yana skidkadagi mashinalarimiz bor, ko'chada arzonroq mashinalarimiz bor.
ular diye batamsız düşünürüm otu kitamız. Kettik akacanım. Akacanım, bana sizler yürüyorsunuz, koyuyorsunuz, buna kadar yok. Nima ki? İtaşlar gibi, misafirler gibi sen akacanım. Mazaksın, bana şu bollar, bana hazır geldiler. Bana bir yıldan beri dedi, akı dedi, sizi Rusya'dan kuzetamız dedi. Bana hazır geldik, assalamu aleyküm akacanım. Yaşlı mısınızlar, zor mısınızlar, tanıcılar. Amalbek'te. Özümde kanalım var ki Amalbek. Assalamu aleyküm. Akeller yasınızlar. Bana Amalbek'ten körüptüler. Ve dedi şu Kegan'dan Özbekistan'a konganımızdan kettik Amalbek hafta salonu'na. Çünkü bunlar dostları gazı centere kıbergenimiz. Onlarım ağızda abzorunu alıp ötüktüğümüz. Onlarım nümak kılarken bana özleri körüp geldiler. Rusya'dan körüp geli yaptılar. Bala akacan nümü için. Bize de şuna kanarsa ki böse şularga böse. Çünkü bunlarım otanadan, balaçakadan uzağa böyle mehnat kıladılar. Yusuf tapaydı. Şunge skitka qilib beramiz ki mana bozorda o'zlaringiz ham ko'ryapsizlar odamlar aylanib keyin meni salonimga kelinglar deyman. Meni salonimga kelinglar demaganman. Chunki solishtirib ko'ringlar grafikini va Amalbek avto salonina kelinglar. Akajon, mana sizlar ham boshqa joylarda borib ko'rdilaringiz va Amalbek avto salonidan men chunki har doim fakti bilan ko'rsaman. Narxi navolari qanday ekan akajon? Ha? Farqi bor ekanmi? Ha? O'sha uchun sizlar 5 kun aylandik bozorda. 5 kun aylandingiz. Qanday ekan narxi navo? Ancha farqi bor aka. Mana shu bugun ertalab soat nechida keldingiz aka? Ertalab 10 da keldik. 10 da keldingiz. Hozir mana hozir bularni ham abzorini qilamiz. Yana o'zlarini gapiradilar. Mana soat 10 da keldi. Hozir chiqib ketyaptilar bular. Hamma chiqib ketadi. Ko'p mashinalarimiz sotilgan. Hozir ular ham hammasi chiqib ketadi. Akajonim, tabriklayman. Yaxshi kunlarga. Bundan ham ortig'i bo'lsin. Ketdik endi bir narx navolar bilan solishtiraylik. Yes. O'zimda ham kanalim bor-ku, akajon. O'zim Amalbek. Ha, Amalbek o'zimni kanalimda ham ko'p kishi ko'radi. Nima endi har doim sizni kanalingizda ko'rish kerak. O'zimda ham kanalim bor, aka. Qaranglar, aziz toshlar, mana hozir sizlarga Spark avtomashinamizni qaranglar. Spark avto bunday oldi tomonidan o'tasizlar. Mana yangi Spark 2020 yil qora Sparkimiz 2020 yil Cobalt diska balonlar, yangi yumshoq Cobalt diska balonlar qo'yilgan, aniqdan ko'rsangiz bo'ladi. Pult multi bor, hamma narsasi bor. Mana hamma narsasi bor Sparkimiz. Aziz toshlar, Sparkimizda 1700 dollar bilan chiqyapti. 70 ming yurgan bamperigacha radnoy Sparkimiz. 70 ming probega, 70 ming bosh to'lovi 1700 AQSh dollari bilan avtomat full variant. 1700 dollar bilan Spark avtomashinasi chiqyapti. Oylik to'lovi 240 dollardan. Maza qilinglar, sizlarga bo'lsin. Aka jonim, 1700 dollar bilan labo bermaydi aka. To'g'risida Spark avtomashinasi bamperigacha radnoy. 1700 dollar evaziga oylik to'lovi 240 dollardan. Maza qilinglar, u ham bo'lsa sizlarga bo'lsin. Benzinlimi, gazlimi? Benzinda yurgan mashinamiz. 4 ta yumshoq balon. Qimmat pulti bor mashina, ichlari salonlari vobshe ideal mashinani. Hozir qurtib qilingan, hamma narsa qilingan mashina 1700 dollar bilan chiqyapti. Maza qilinglar aziz yurtdoshlar. Bo'lsa bo'lsin, sizlarga bo'lsin. Maza qilinglar. Hozir bu yerda gentralarimiz bor. Qaranglar. Nexi 3imiz 2019-yilda ishlab chiqarilgan avtomashinamiz. Qaranglar, Nexi 3 2019-yil 100 ming probeg ekan. 100 ming yurgan ekan. Nexi 3imiz. Bosh to'lovi 2450 dollar bo'lyapti. Oylik to'lovi 232 dollardan. Maza qilinglar, aziz yurtdoshlar. Bunda bu valyutnida yillik ostatka summangizdan 13% opshi aylanmasi 7%. Maza qilinglar, 7% kredit qani, aziz yurtdoshlar. 232 dollardan odamlar oddiy kvartiraga ijaraga 600 dollar beryapti. O'zida qolib ketmaydi. O'zingizga qolib ketadigan ne'mat. 2019-yil ravon, bamperigacha radnoy, yumshoq balon, pult, mult, hamma narsasi bor, avtomat korobka. Maza qilinglar. Euro variant to katalizatorigacha bor. Maza qilinglar. Gentramiz. Gentramiz. Aziz yurtdoshlar. Gentra 2021-yil, Gentra 2021-yil 51 ming yurgan. Top toza mashinamiz, yumshoq balonlar, hamma narsasi bor mashinani. 3-chi pozitsiya avtomat. 3300 dollar bilan chiqyapti. 3300 dollar. Bamperigacha radnoy, nomerini taqib beramiz. Oylik to'lovi 327 dollardan. Maza qilinglar, aksiyaga akajon bular. Maza qilsin yurtdoshlarimizga. Gentramiz 2021-yil. Pult, mult, hamma narsasi bor.
avtomashinamiz. Qaranglar. 3450 dollar bilan chiqyapti. 3450 dollar bilan chiqyapti. Oylik to'lovi 344 dollardan. 344 dollardan chiqyapti. Gentra avtomat polni full variantamiz. Bu ham bo'lsa 7 dollar yillik yillik aylanmasi 7 dollardan. Ha? O'sha oshib ketmaydimi? Yo, akajon, bu bir xil bu akajonim. Yillik aylanmasi, aylanma summadan 7 dollardan. O'sha grafikda chiqadi. Opshisi shunday, shunday aka, bir xil bizada. Etildimi shu narsa qilinadi. Bizada unaqa narsa yo'q akajonim. Banklardan masalan uchun grafik chiqarib bergandan keyin, endi yarim bo'ladi. 1 yil, 2 yildan keyin u yo'q. Bizada shu chiqdimi? Masalan, ertaga boshqa narsa boshqa narx bilan chiqadi. Bunda qotadi. Shu bugun oldingizmi shu narxga qotadi akajon. Bir xil akajonim shunday. Bunda o'zgarmaydi, hech nima bo'lmaydi. I suvda cho'kmaydi, o'lmaydi dedi-ku. Ketganda bizada oila boqar degan nom chiqargan Damaz labolarimiz bor. Ulardan bitta afzalini qilaylik. Aziz toshlar, safarlar, maza qilinglar. Bo'lsa sizlarga bo'lsin. Gentramiz, qaranglar. Qora Gentra 2022 yilda chiqarilgan yumshoq balonlarda polni full Gentramizni bilasizlar, men har doim borini bor, yo'g'ini yo'q deyman. Mana shu Gentramizni mana shu yerda shunchagina pitnosi bor. Mana shunday pitnosi bor. Gentramizni qaranglar. Bosh to'lovi 3450 dollar bilan chiqyapti, qora Gentra. Oylik to'lovi 344 dollardan. Bulardan bilasizlar, tilla bonusi bor. Tilla bonusi bor. Hammasiga bor akajon, hammasiga. Bularda tilla bonusi bor. Menda Damaz olganga ham beraman aka, bilasiz. Bonus. Bilasizlar-ku, maza qilinglar aziz do'stlar. Qora Bayer degan nom olgan-ku, aka, yumshoq balonlarda. Mashina faqat haydaladi aka, mashina juda ham ideal sostenada, pult, Sony mikrofonlar qo'yilgan mashinada, qurt mashina. Plus o'zingiz bilan ketadi. Har doimgidek jigarlarim Damaz avtomashinamiz. Damazimiz bilasizlar, oila boqar degan nom olgan 2900 dollar bilan chiqyapti. Damazimiz oylik to'lovi 192 dollardan. Maza qilinglar aziz yurtdoshlar, musafirlar. Bu ham bo'lsa sizlar uchun. Ikkin Damazni ashaddiy muxlislar ko'pincha o'z vodi. Vodida o'zimga telefon qilib, shu avtokredit beradi akalarga ayting, rahbariyatlarga ayting, shu bizni vodiga bersin degan. Kelsin aka jonim, avvalo xudo ularga endi nima desam bo'ladi, arim sabablar bo'yicha hozir vodiga to'xtatilgan, lekin ularga ham xudo xolasa shu narsani qilamizki, maza qilsinlar, chunki o'zlarining harakatidamiz. Hozir akamlar shular nima qilyaptilar, harakat qilyaptilar. Tez orada xudo xolasa ularga ham bomba yangiligimiz bor. Bizdan xafa bo'lmanglar jigarlarim, harakat qilyapmiz. Chunki boshqa joylarda men tavsiya qila olmayman, bilasiz. Boshqa joylar qimmat bo'lib ketgan ham. Bunda maza qilsinlar, ularga ham xudo xolasa inshaalloh harakat qilyapmiz. Labo avtomashinalarimiz, kelinglar, labolarimiz. Xohlagan rangda Damaz bor. Aziz toshlar, xohlagan rangingizda Damaz bor, qilib beramiz sizlar uchun. Mana. Ha? Naqdkami? Naqdga skirka ham qilib yuboring aka endi. Aziz toshlar, Damazni naqdga olaman desalar, sizlar uchun 300 qilib beraman. 8300. Naqdga bo'lsa mayli. Naqdga kelaman desangiz 8300dan qilib beraman, maza qilinglar, mayli sizlarga bo'lsa. To'g'risizlar. Sergeli boshim bozori 8300. 8300 qilib beraman Damaz avtomashinasini naqdga. Aziz toshlar, Labo avtomashinamizda Labo saratkonlar bo'lsa, bu oila boqar degan nom olgan Labomiz 2450 dollar bilan chiqyapti. Oylik to'lovi 191 dollardan. Labomiz 191 dollar. Ha, xohlagan rangingiz bor, qilib beramiz, maza qilinglar. Hozir yomg'ir yog'yapti, Toshkentimizda hozir qo'l bo'lamiz, ichkari kiraylik. Aziz toshlar, bemalol kelinglar, bu har bitta harakat asta. Sizlar uchun, bilasizlar, bu qolgan bonuslarim ham sizlar uchun. Bilasizlar, shoshilinglar va tezroq kelinglar. Nima dedingiz, Xurshid aka? Qarang, aka jonim. Akmal aka, yaxshi narxlar. Do'stlar, albatta keladigan odamlar, 5-6 kishi kelar, kiradi. Ha. Grafiklarni olib, hozir menimcha hamma avtomobil grafikini bersa kerak. Ha. Akajon, men har doim aytaman-ku, xohlagan avtosaloningizga boringlar va aylaninglar va Amalbek avtosalonidan kelinglar. Qo'llaringizda grafik bo'lsin. Grafik bilan kelinglar. O'sha grafikdan ham 100 dollar arzon qilib beraman. Xolos aka, har doim. O'sha bo'lsa shularga bo'lsin. Kelgan grafikdan 100 dollar arzon qilib. 100 dollar arzon qilib beraman. Hozir mana LS trekerlarimiz bor. Mana LS trekerlarni ham hozir abzorini qilib o'tib ketamiz. LS trekerimiz
polni full masla besprabek LS trekerimiz. Bosh to'lovi trekerda. Premier ekan, premier trekerimiz bosh to'lovi 5600 dollar bilan chiqyapti. Oylik to'lovi 467 dollardan. Premier trekerimizda 467 dollardan trekerimiz chiqyapti. LS'ga bosh to'lovi 4750 dollar bo'lyapti. Oylik to'lovi 400 dollardan. Mazza qilsan. O'sha 4750 dollar ichida barcha rasxati nomergacha taqib beraman va bunda ham bitta tilla braslet bonusiga va 7 depolik va 20 litr benzinini deganmiz-ku. Bo'lsa-bo'lsa sizlarga bo'lsin. Mazza qilinglar, aziz toshlar, musofirlar. Nima deysiz, Xurshid aka? Yo, bantikini taqib beraymi? To'g'risida, nima deysiz? Bo'lsa shularga bo'lsin-da. Yaxshi aka, misol uchun kimda imkoniyati bo'ladigan bo'lsa, shu 5-6 ming dollar pul yig'ib kreditga mashina olaman dedi. Iloji yo'qda, chunki naqdga olish qiyin, naqdga bilan pul to'plash qiyin. O'shaning uchun kimga murojaat qilsa, albatta kreditga murojaat qilsa, ko'rish, tanlash o'zlaringda. Shunday. Majburiy emas. Majburiy emas. Shunday. Yoqadigan bo'lsa, mana shu bemalol, bemalol. Aylanib ko'ringlar, ko'ngillaringga, masalan, har doim aytaman, rizqi berayotgan Allohim. Peshanangizga yozilgan bo'lsa, kelasiz Amalbek avtosaloniga. Peshanangizga yozilganda bo'ladi. Taqdiri non nasib dedi-yu, to'g'rimi? Taqdir qilgan bo'lsa Amalbek avtosalonidan, kelib Amalbek avtosalonidan oladi. Chunki men har doim aytaman-ku, aylanib ko'ringlar, bir boshidan odamizot aylanadi. Chunki har bitta odamlar aylanadi, aylanadi va Amalbek avtosalonidan keladi. Mana fakta bilan o'zlaringiz ko'ryapsizlar. Odamlar Rossiyadan kelyapti, Shvetsiyadan kelyapti, Fransiyadan kelyapti, Koreyadan kelyapti. Har abzorlarini olib o'tib ketgansiz aka jonim. Hozir kunda ham qarayapman, bir 10 ta atrof klientlar bor. Shunday aytib ko'rsatib aka, mana bu mashinalar hammasi mana klientlar mashinalarning ichida o'tiribdilar aka. Bemalol sotilgan hammasi. Hamma sotilgan. Bu yangi chiqqan mokrining yangi chiqqani, bu birinchi chiqqan mokrilarga o'xshab ketadi, lekin bu ochi bu. Bu ochi svetda, bu birinchi chiqqan. Va topib beramiz, xudo xolasa. Bilasizlar aka, jigarim, O'zbekiston bo'yicha Monza qidirildi mana shu svetdan. Va bilasizlarki, bitta Amalbek avtosaloni qilib berdi. Bilasizlarki, anda xudo xolasa, avval Alloh deyman. Bilasizlarki, men nonni katta yeyman, gapni katta yeyman, hammasi Allohdan. Kelinglar, qo'limizdan kelgan har bitta sizlar uchun xizmat qilamiz. To'g'risida. Salonimiz to'liq odam aka. Shaxsiy fikrim, arzon aka. Shunday aka jonim. Odamlar har doim arzon joydan qidirib yuradi. Shunday aka jonim. Shu bois, mana salonimizda odamlar bor. Shunday. Shunday. Mana odamlar Rossiyadan kelyapti aka, nima uchun? Odamizotda akajon har doim pulni ustun ko'rmaslik kerak. To'g'risida, odamni qadri bor. Siz aytyapsizki, mana menga deyapsiz, o'zingiz gapirib qoldingiz. Xurshid aka, siz kiyimni almashtirmaysiz. Aziz toshlar, musafirlar, odamizotni kim o'zgartirmaydi? Odamizotni pul bilan, odamni qadri bo'lish kerak. Masalan, men ana Xurshid akam bilan har doim bilasiz birga yuraman. Men bu insonni pul, mol, hamma narsasi bor, Allohga shukr. Bu inson o'zini ko'rsatmaydi, kamtarchilik. To'g'ri, lekin ko'p kamtarchilik ham mamanchilik o'tadi aka. Joni sog' bo'lsin. Lekin odamni aka, bitta narsa samoglavniy bor-ku. Mana bu yog'ingiz toza. Shunday. Mana bu yog'ingizda kriz yo'q-da. Men shuning uchun yaxshi ko'raman akajon. Pul moli dini o'tkincha. Meni odamlar pul moli dinini olib keta olmadilar. To'g'risida, bir odamni boy inson ekanda, adalar o'tib ketibdi. O'tmasdan oldin bolam debdi, men o'tishimdan oldin debdi, bittagina poypog'imda debdi. Menga debdi, yuvishdan keyin debdi, poypog'imni kiygizib qo'yinglar debdi. Men bitta poypog' olib ketay, sovuq otaman debdi narada debdi. Keyin o'sha inson yuvilayotgan davrda o'g'li ketdi-da, mana poypog'ingiz debdi, poypog'ingizni poypog'ini kiygizib qo'yinglar adamda debdi. Yo'q, o'sha poypog'im nasib qilmagan shu boy insonga. O'sha uchun pul mol dini qolib ketadi. Odamgarchilik. Aka, oltin olma, duo. O'sha duo oltindan ziyod. To'g'rimi yo'qmi? Arzon qiling mashinani. Akajon, nima qilyapman? Skidka. Nima qilyapman? Nima bo'lyapti aka? Xalq mazza qilsin aka. Mazza qilyaptiki akajon. Arzon qayerda arzon, xalq biladi. Akajon, bilasizku. Gap yo'q aka. Aka, sizlar xursand bo'linglar, xalq xursand bo'lsin. Chunki fakti bilan eshityapsizlar, o'zlaringiz, o'z og'izlaringiz bilan eshityapsizlar odamlarni. Nima gap, masalan, nima suhan, nima gapiryapti, o'zi gapiryapsiz, mana o'zlaringiz ko'rasizlar akajon, to'g'risida. Menga shaxsan obunachilarim bironta kasiga telefon qiladi, lekin shu vaqtdan beri Amalbekdan hech kim emas telefon qilib, buncha aytdi, buncha qilib berdi deb biroz aytmadi. Shunday, shunday akajonim, shunday akajonim. Siz yaxshi ishlayapsiz aka. Bundan keyin ishingiz barordan kelsin, xalq nazarda qolmang, narxlar tushaversin. Xalq mazza qilib mana shu Gentra, Cobalt
maşinlar minib yuraversin. Xohlagan avtomashinasini akajonim. Chunki biz shuni tarafdorimiz. Shular qancha xursand bo'lsa, biz ham xursandmiz. Men aytamanki, har doim ozgincha hissam qo'shilsin. Juda ham ko'p edi, ozgincha qo'shilsin. Shularga bo'lsa, to'g'risida. Nima uchun? Shu bonuslarimni ham qilganim sababi 8-chi martga ham ishni nima qila olmadim. O'sha uchun ayollarga Podarka tilla qo'ydim. Chunki gap puliga emas akajon. Shular xursand bo'lsin. Hozir ko'rdingiz qana xursand bo'ldi. Eva trekker oldi va ayoli ham xursand bo'lib chiqib ketdi. Har doim erkaklarga qilmaymiz-ku. Ayollar ham xursand bo'lsin. To'g'rimi yo'qmi xushta aka? To'g'rimi? Har doim o'zingiz mashina haydamaysiz-ku. Yangimga ham qanaqa yo'q berdingiz aka? Joni sog' bo'lsin aka. Alloh bersin aka. Ko'p sirni aytaver, Hayli akajon, hammaniki o'ziga buyursin. Shuma aka, yangiliklar bugun. Shuna akajon, bugungi yangiliklarim har bittasi sizlar uchun aziz yurtdoshlar va mazza qilinglar, ko'ringlar, likeni bosinglar, jonini chiqarib bilasizlar-ku. Rahmat aka. Do'stlar, ajratgan vaqtlari uchun sizlarga minnatdormiz. Mana shu yerda turgan blogerlar, podchilar hammasiga omad, kasborga baraka bersin. Shunday. Bizning vazifamiz do'stlar, mana shu ma'lumotni sizlarga yetkazib berish. Yoqadigan bo'lsa, layklar bosamiz. Inshaalloh. Bu narsani podlista qilamiz. Shunday. Va sizlarni Amalbek avtoda akamiz o'zlar kutib turadi va o'zim ham kelib turib, do'stlar, razvedkaga kelaman. Qani, aylanib, haqiqatan shuni to'g'ri bo'lyaptimi deb razvedkaga bo'lamiz. Hammaga omad, yaxshini ko'rguncha sog' omon bo'linglar do'stlar. Yaxshini ko'rguncha sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat aka. Akajonim. Assalomu alaykum aziz toshlar va musofirlar. Bugun sizlarga bomba skidkalarimiz bor va bomba yangiliklarimiz bor. Xudo xolasa bugun bir 10 ta mashina skidkaga qo'yganmiz va sizlarga yangi bonusimiz bor. Hozir akamdan boshlaymiz, bonus berishdi. Xudo xolasa shu bugun boshlavdik, lekin bularga mayli. Birinchi nima bo'ldi? Kelinga o'sha bomba yangiligimizni qilib beramiz. Aziz toshlar, musofirlar, mana bugun yana bitta trekkerimiz ketyapti. Toshkent shahari Sergeliga. Bugun 15-aprel yana bitta trekker avtomashinamiz sotildi. Akajon, bu Amalbek avtosalonini qayerdan ko'rib keldingiz va ish davomingiz qanday bo'ldi? Bir ozgincha ma'lumot yurtdoshlarga berasiz akajonim. Instagramda ko'rib keldim akajon. Lekin yo'q, gap yo'q. So'z yo'q. Ularga, ish bajarishlarga. Ayniqsa sovg'alarga hamisha gap so'z yo'q. Masalan, bizni YouTube'ga har doim mana shularga har doim biz gapiramiz. Shu aytgan har bitta gapimiz, har bitta so'zimiz to'g'ri ekanmi? To'g'ri ekan. Aytgan bonuslarimiz bor ekanmi? Masalan, ish davomida sizga zadeshka va ortiqcha pul so'rab, yo masalan, qanday bo'ldi? Mani xodimlarim qanday xizmat qildi? Bir ozgincha ma'lumot yurtdoshlarga. Zo'r ishlash sohasi ham zo'r. Ha. Mana muammosi yo'q. Hammasi ham aytilgan joy-joyiga. Bugun soat nechida kelyapsiz akajonim? Ertalab soat 9:30 ga keldik. Ha. Mana hozir uje soat 5 bo'lib chiqib ketyapti. 5 ga ishimiz. Uje nomerlaringizgacha taqib, barcha ishlaringiz bo'lib, hujjatlaringiz bo'lib, aytgan avtomashinangiz keldimi akajonim? Keldi hamma. Akajon, bilasiz, men boshqa joydan yo birovdan yo boshqa joydan olib kelmayman. Primoy salondan ko'rdingiz, kirib keladi bizning avtomashinalar, chunki biz har doim aytamiz, bizada birovni qo'lidan, birovni avtomashinasini olib kelmaymiz. Shu inson uchun, masalan, zakalat olindimi? Shu inson uchun avtomashina salondan primoy kirib keladi. Chunki o'zlari guvoh bo'ladilar, biz shunaqa hamma mashina masli, bez probek kirib keladi-da, chunki tekshirilgan avtomashinalarimiz masli, bez probek akamga qilib berdik. Aziz toshlar, bunda yana bitta bomba yangilik deganimiz, har bitta avtomashina olishga, masalan, bugun 17 bo'lsa, 5 kun e'lon qilamiz, aksiya tilla braslet qilib beramiz. Nima akalar mashina olib xursand bo'lib uyiga chiqib ketadi, kelinlar xursand bo'lmaydimi? Men shu narsani aytdim. Aka aytdiki, aka bizga dedi, nima bonus qilib berasiz? Bitta noshga qo'yib bering. Yo'q dedim, aka dedim. Sizga avtomashinani tan narxini arzon qilib berdim-ku. Kelin ham xursand bo'lsin dedim. Kelinni ham xursand qilaylik desam, bo'ldi aka, nima bonus desam, men aytdim. Bilasizki, har doimgidek men yo kir mashina, yo bir narsa qilib bermayman, yo xalajeniga unaqa narsa yo'q. Menda tilla brend bo'lsa, nima uchun? Men har doim aytib o'tib ketamanki, Amalbek avtosalonidan bir umrlik esdalik. U masalan tilla bo'lsin, u qolib ketsin. Har doim ko'rganida men Amalbek avtosalonidan mashinasi esdalikka qolib ketsin. Men shu uchun beraman akajonim shu narsani. U gap puliga yoslar zor emaslar, u yurakdan bo'ladi sovg'ada. O'sha tillamizni mana hozir o'z qo'limiz bilan mana hozir birinchisidan boshladik. Aziz toshlar, 5 kun aksiya, kelaveringizlar, mana tilla braslet. Mana o'sha beryapmiz, bilasiz, har doim menda bambu akajonim. Bu kelinga sovg'a. Akajonim, mana shu olgan mashinangiz barakatli bo'lsin. Keylaridan shamol o'tsin. Bundan ham ortig'i bo'lsin akajon. Mana 2024-yil yangi bez probek full premier trekker olyapsiz.
4-5 aydan keyin mana shunaqa yana abzor qilib, taxoyalar olib chiqish, nasib ro'zaylasa akajon. Tabriklayman, yaxshi kunlarga mining. Yana bizda abzorlar bor, hozir yana avtomashinalarimiz bor. Ularni ham bilasizlar, faksi bilan men chiqaraman, ko'rsataman, o'zlaringiz muloqotda bo'lasizlar. Men bu insonlarni majburlamayman, bu insonlar har bitta gapi yurakdan. To'g'risida chunki o'zlari xizmatimni ko'radilar i nima qiladilar? Baho beradilar. Aziz do'stlar, musafirlar, men sizlarga har doim aytaman-ku, 1000 marta eshgandan ko'ra 1 marta mana bunday kelib ko'rsa u boshqa narsa. Keling, xursandmisiz? Har doim akam xursand, sizni ham xursand qilaman. To'g'risida chunki hamma bir xil xursand bo'lsin. To'g'rimi yo'qmi? To'g'rimi qo'shilasizmi? Akajon, Amalbek avtosalonidan boshqa salonlardan borib ko'rdingizmi? Ay, ko'rdik. Qanday ekan narxi navolari? Bunday emas-a? Bunday emas-a? Aka bilasizki, aziz do'stlar, men har doim aytaman-ku, qayerga borib ko'rsalaring, o'shandan 200-300 dollar arzon va mamda xursand bo'lib chiqish. Hammaga buyursan. Sizlar bilan birgaman, like'ni bosinglar, hozir ish davomi, yana sizlarga batafsil mashinalarni narxlarini tushuntirib o'tib ketamiz va yana sizlar bilan ko'rishamiz. Sog' bo'linglar, akam chiqarib yuboraylik. Akajon, mana bunda kalitingiz, mana bunda tex pasportingiz. Tabriklayman, bundan ham ortig'i bo'lsa. Xursand bo'lsangiz bo'ldi. Yurtdoshlarga nima deysiz? Nima tavsiya qilasiz? Gap so'z yo'q, kelinglar, olinglar. Tamam, ha? Jonni. Sog' bo'linglar, like bosinglar. Rahmat aka jon.